Bugungi kunda yoshlar orasida giyohvand moddalar bilan bir qatorda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining iste'moli ham sezilarli darajada ortib borayotgani aholi genofondi uchun eng katta tahdid hisoblanadi. Afsuski, giyohvandlik inson organizmiga jiddiy salbiy ta'sir ko'rsatib, uni nafaqat jismonan, balki ma'nan qashshoq kimsaga aylantiradi. Giyohvandlik vositalariga bo'lgan tobelik oxir oqibat oiladagi parokandaligu barbod bo'lgan kelajak hamda o'lim bilan yakun topishi shubhasiz. Ayni shu ma'noda hozirda mamlakatimiz bo'ylab narkotik vositalarning noqonuniy aylanmasiga qarshi keng ko'lamli tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan, Farg'ona viloyatining Beshariq tumanida joylashgan Ravot chegara bojxona postiga Tojikiston Respublikasidan kirib kelgan, O'zbekiston tumanida yashovchi, 1979-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtotransport vositasi Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari va Farg'ona viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari hamda bojxona organlari xodimlari hamkorligida sinchkovlik bilan tekshiruvdan o'tkazildi. Davlat xavfsizlik boshqarmasi Ravot chegara bojxona posti xodimlari tomonidan transport vositasi ixtisosligi ko'zdan kechirilgan. Transport vositasi yoqilg'i bak ichida giyohvandlik vositasi qo'shilgan moddalar borligi aniqlanib olingan. Portlovchi moddalar vakuumga solingan holatda qadoqlangan. Natijada avtomashinaning yoqilg'i baki ichiga sof og'irligi 10 kilogramm 739 gramm gashish, 412 gramm marixuana va 35 gramm opiy giyohvandlik vositalari hamda 6945 dona Royal kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari yashirilganligi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Hozirda holat yuzasidan mazkur shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining 246 moddasi 2 qismi va 25 orqali 273 moddasi 5 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov doirasida uning jinoiy aloqalarini aniqlash bo'yicha zarur chora tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ta'kidlash lozimki, davlatimiz rahbari tomonidan endilikda narkojinoyatlarga qarshi kurashish umummilliy harakat darajasida olib borilishi belgilanib, mutasaddi idora hamda vazirliklarga tegishli topshiriqlar berilgan bir vaqtda har bir fuqaro ham o'z burchini ado etib, ushbu ezgu harakatga munosib hissa qo'shishi lozim.